Andijon viloyatining Xonobod shahri o'ziga xos tabiati va sayyohlik maskani sifatida ajralib turadi. Keyingi yillarda ushbu manzilda ekoturizmni rivojlantirish bo'yicha yangi loyihalar amalga oshirilmoqda. Jumladan, yirik investitsion loyiha madanli suv ishlab chiqarish korxonasi ham yaqin kunlarda ish boshlash arafasida. Xonobod shahrida ish boshlayotgan ushbu korxonada bir yilda 200 million dona suv qadoqlanadi va uni 10%dan ziyoda eksportga yo'naltirilishi belgilangan. Natijada 200 nafar yangi ish o'rinlari ham tashkil etilmoqda. Suv ishlab chiqarish evaziga 200 ta yangi ishchi o'rinlari yaratilyapti. Yana qo'shimcha Xonobod shahar uchun yiliga 7 million dollar eksport rejalarini maqsad qilib qo'ygan. Hozir bugungi kunda eksport shartnomalarini qo'shni davlatlar bilan hamkorlikda shartnomalar imzolash ishlari olib borilmoqda. Kelajakda yana undan tashqari 2-chi, 3-chi, 5-chi davlatlarga ham eksport qilish rejalarini maqsad qilib qo'yishgan. Madanli suv ishlab chiqarish korxonasi 5 gektar maydonni egallagan. Yer qa'ridan 110 metr chuqurlikdan qazib olinayotgan minerallarga to'yingan obihayot maxsus filtrdan o'tkazilib qadoqlanadi. Dekabr oyida ish boshlashi ko'zda tutilgan loyihaning birinchi bosqichida jamiyat tomonidan 14.3 million yevro o'zlashtiriladi. Loyihani amalga oshirish hisobiga yiliga 200 milliard so'mlik mahsulot tayyorlanadi.